Joriy yilning 15-yanvar kuni o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirib, transport vositalarining yo'nalishini keskin o'zgartirib, o'zlarini ko'cha egasidek tutgan haydovchilar Samarqand tumani Andijoniy mahallasidan o'tuvchi ko'chalar bo'ylab ushbu qoidabuzarliklarni sodir etgan. Hurmatli haydovchi, nima sababdan transport vositangizni yo'l harakati qoidalariga amal qilmasdan boshqardingiz? Endi shunday bo'lib qoldi, boshqa qaytarilmaydi. Uzunga yarasha xulosani oldim. Shu qilgan ishimiz noto'g'ri deb hisoblayman. Qonunni buzdik, shundan bizlar kechirim so'raymiz. Ikkinchi bunaqa qaytarilmaydi. Samarqand tuman ko'chalari bo'ylab nikoh to'yi marosimida guruh-guruh bo'lib harakatlangan haydovchilar Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati batalyoni 2-otryad xodimlari tomonidan topilib, ushbu haydovchilarga nisbatan yo'l harakati qoidalarini 4-bandini buzganligi uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 129-moddasiga asosan haydovchilarga ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, haydovchilar bilan tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda transport vositasini boshqarishlarini so'rab qolamiz. Yoshlar orasida qo'shtirnoq ichidagi urfga aylanib borayotgan bemaqsad xatti-harakatlar endi ularga qimmatga tushadi. Aksariyat yo'l transport hodisalariga sabab ham aynan yuqoridagi qoidabuzarliklardan kelib chiqadi. Bir muddatlik keraksiz hoyu havas evaziga o'zingiz va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirmang.